Ana o'zimizni taksi, узкий круг. Spark. Karkurov nechi puldan ekan, tog'a? Kachka bu 8, u 10. 6000dan beramiz. Oling, 6000dan. Optimiga? Mana shu ikkita shisha qoldi xolos. Mana 6000dan beraman. Uyda yana bormi? Ha? Uyda yana bormi? Nima bu? Uyda bormi da yana? Uyda bor. Ha? Avval узкий круг. Kim bo'lgan? Sol tog'a, bu gul nechi pul ekan? 70 ming. Nechta ichida? 5ta ekan. Qancha turishi? Chiroyli ekan. Mana meni odamni bezovchi turib ketdi. Mana avval bozorimiz, olmalar narxlari. Bular 5000 dan Bular 12 12 ming. Ular 8 ming dedimi? 12. 12 ming bu ham, ha? Olmalar xilla yurib qolibdi.